Damas avtomobillarda gazning pedalini bitta qarangda. Mana gaz pedali xuddi shunaqa luft berib qoladi. Bu luft berishi har doim ham bor. Gaz pedaldan chiqarmaydi. Buni uy sharoitida o'zlarini to'g'ri olsalar ham bo'ladi. Mana Damas avtomobili mana yerda pastakani bo'ladi. Pastakani chiqarib olasizlar. Mana to'rtta samarez bo'ladi. Ikki pastda ikkita bo'ladi. Mana shu bo'shatib atverka bilan olasizlar. Endi kamerachi metroga qolib kelingda. Mana shu kopiyangizda mana shu gaykasi bo'ladi. Mana ozgina gaykasini bo'shatasizlar mana. Mana qarang, ozgina bo'shatib olasizlar. Bo'shattirib mana. Yo bismillahirrohmanirrohim. Mana bunday qilib ozgina olib turib, mana bunday qilsalaring, xudo xolasa luftni ancha tiniq olib qoladi. Buni juda ko'p qattiq ham qilolmaysizlar, chunki bo'lsa avtomobilni obroti balanddan bo'lib ketib qoladi akalarim mana. Xuddi shu tarzda o'nli gaykasini qatirib olasizlar akalarim. Va avtomobilda umuman lufti qolmaydi akalarim. Bitta qulachga qolsa, to'nklishda bunday qilib qatirib olasizlar. Buni yana bitta yo'li bor akalarim. Bu nima qilsa ham bo'laveradi. Karboratordan ustiga olib kelsalaring, yamada chiroyli qilib qatirib beraveradi. Mana hozir qilgina, ko'rsan o'zi ancha luft yo'qoldi. Ozmuncha qatirsak mana. Ko'rsan hali bordi gaykada. Ko'rsan? Va xolasa lufti chiroyli yo'qoladi. Qarab tur. Ko'rsan, luft umuman qolmadimi? Endi mana shu videomizda Damas menga tanishlikka jo'natib qo'ying va pedaldan ko'rish kerak. Pedal agar qiyshib ketgan ichkaridan qaysi zaklopkalari, prujnalar sinib qolgan bo'lsa, pedaldan bir yo'la yangilab olasizlaring. Luft umuman yo'qolib, avtomobilda gazni bitta shpris bilan yog'lab qo'ysizlaring, yengilib qoladi. Jonlar sog' bo'lsin, videoni tabassum tark etsin. Avtoprofil kanaliga obuna bo'lish esdan chiqmasin.